Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarni jismonan sog'lom, quvvatli bo'lishiga qattiq haris bo'lganlar. Rasululloh har tomonlama mukammal inson bo'lgan. Jismoniy, badaniy quvvat haqida. Imom Muslim va Imom Ahmaddan keltirilgan hadis. Sahobalar payg'ambarimiz bilan ana shu safarlarning birida qaytib kelishar ekan, ansorlardan bir kishi, hech qachon yengilmagan kishi, men bilan Madinaga birinchi yetib borishlikda musobaqa qiladigan odam bormi dedi. Bu odam biror marta yengilmagan odam va doim bu odam yutib turgan. Rasulullohning